Qalaysan desa bilasanmi? Men o'zi blogermanmi rost akasimiga jismonan bolaligim bilan xayrlashyapman hozir. Azam nimadan qo'rqadi? Okey, yaxshi. Men o'zi qo'rqoq bo'lganman, lekin men qo'rqib turib, deb baqirayotganim yo'q. Qanaqasiga qahramonning qo'rqishi mumkin, tushunasizmi? O'sha paytda bilganimda edi deydi. Endi aljiramayapmanmi? Yo'q. Nimadan ko'proq afsuslangan bo'lardingiz? Juda menga hozir qiyinlik qildi bu savol. Oddiy javob bera olmadim. O'ylamagan ekanman lekin buni. Ota-onam bilan ko'p vaqt o'tkazmaganman. Shunaqa. Hammaga salom. Bu muomalani ikkinchi soni. Bugungi mehmonimiz Azam Qahramoniy va hozir Azamning oldida bir narsani so'z bermoqchiman. Muomalani chiqishida katta uzilish bo'ldi. Bir oydan ko'proq. Endi bundan keyin har hafta muntazam ravishda tomoshabinlarimizga boya sizga aytganimdek, insonni, u inson atrofida hech kim yo'qligida kimligini anglatib bermoqchiman. Hozir intervyudan keyin men umuman boshqa hozir holatga tushib qoldim. Umuman psixologik seans deyapman-ku. Juda ham shaxsiy intervyu bo'ldi. Bunaqa intervyu men eslolmayman bilan bo'lganini. Har hafta chiqish kerak. Men o'zim oling, men o'rtalarimni oling, blogerlarda men o'zim o'tirib ko'raman. Qanaqa odam ekan bular aslida, asl basharasini ko'raman bular. Tomosha qilamiz. Rahmat. Rostini aytganda, chinakamiga qalaysiz? Okey, yaxshi. Endi ulg'ayishim kerakligini va ulg'ayayotganimni qabul qilayotgan shunaqa holatimdaman hozir. Mana shundayman hozir. Nimaga? O'tish davridaman desam bo'ladi. Nimadan buni his qildingiz? Nimaga? Doimman erkinlik yoki ozodlikni mas'uliyat olmaslik bilan tenglashtirganman. Mas'uliyat qancha kam bo'lsa odam yosh bo'ladi. Yosh deganim yosh ko'rinish boshqa emas. Ulg'aymagan bo'ladi desam bo'ladi-da. Balki men qo'rquvlarim orasidan bittasi shuda, ulg'ayish, qarish bo'lsa kerak. O'shaning uchun mas'uliyat olishga ham qanaqadir ong ostida doim tisarilib kelganman-da, ya'ni qarish emas, lekin qanaqadir mana sabotaj degan so'z bor-ku, o'zingiz atayin shu bo'lmasin shu narsa deysiz. Mana shunaqa narsa bo'lgan. Lekin hozir bilaman, yo'q, mas'uliyat olib ham erkin bo'lish mumkin. Albatta, mas'uliyat olish kerak. Ya'ni boshqalar baxti hayoti uchun deydimi, hayoti uchun emas, lekin boshqalar uchun ham javobgarligingizni bilib harakat qilish kerak. Shunaqa bir endi shu narsani anglash jarayonidaman, lekin kimdirga javobgarlik olish jarayonida emas. Shuni farqlab olish kerak. Bu baribir busiz bo'lmaydi. Bu normal, bu hayotda bir ajralmas qismi ekanligini qabul qilish jarayonidaman. Asosiy o'zbek xalqi javob bermaydigan javob berdingiz. Ya'ni biz uchun nimagadir qalaysan, yaxshimisan degan savol oddiy holga aylanib qolgan. Hatto savol sifatida emas, shunchaki quloqdan bu yoqdan kirib, bu yoqdan chiqarayotganday qabul qilamiz bu narsani. Nega? Bu yaxshimi, yomonmi? Bu o'zbeklarga faqatgina xos narsa emas. Bu haqida men bilan ham hazil ham bor, ruslarda ham bor, ingliz zabon auditoriyada ham bor. Bu umuman inson tabiatiga xos narsa. Tabiatiga emas, biz o'rganib qolgan, ya'ni muloqotda oddiy bir qismi, ya'ni how are you, как ты, qalaysan desa yaxshi deyish kerak, bo'ldi. Bo'ldi. Nimaga? Chunki biz u odamga aytgimiz kelmaganligidan emas, u odam eshitishga tayyor emasligidan. Qalaysan deb so'ragan odam haqiqatan ham qalayligini hozir bilish uchun so'ramaydi-da. Chunki bu gapni boshlash uchun. Yaxshimisan? Yaxshi, nima gap? Yaxshi, xudo shukr, sen men so'ramoqchim, bitta ish bo'yicha maslahating kerak, keyin maqsadga o'tiladi. Qalaysan desa bilasanmi? Bo'lmaydi-ku o'shanga. Lekin siz shunaqa so'radingizki, men uchun wow. Birinchidan olim ekan, shunaqa so'radingizki, siz javob berishga qaror qildim. Rahmat. Azam Qahramoniy xonada hech kim yo'qligida, umuman atrofda hech kim yo'qligida kim? Yo'q, bu qanaqadir o'zgacha anaqa javob yo'q. Men hozir tasavvur ko'rdim qanaqa bo'lardi deb. Men qanaqadir bir kuzatuvchiga ham o'xshataman shu paytda yoki bir qanaqa ishtirokchiga deydimi. Bu umuman dunyoda. Nima demoqchiman? Kim qanaqa yashashni hamma ham bilmaydi qanaqa yashashni. Keyin kimdirlar biladi. Keyin men tushundimki hech kim bilmas ekan.
Tushundimki, hech kim bilmasligi, ya'ni men ham qanaqa yashashimni bilmasligimni tushunib yetishim bu formulaga javoban bo'lishi mumkin ekan. Shu narsani ichingizdan o'tkaza olishingiz. Qanaqa yashashni hech kim bilmasligini to'laqonli tushunishingiz qanaqadir bir donolikka eltadi. Ya'ni eng dono odamlar ular qanaqa yashashni biladigan odamlar emasda, ular qanaqa yashashni hech kim bilmasligini tushungan odamlar bo'lishi mumkin. Endi men shunaqa tasavvur qildim. Hech bitta o'zim qolganimda mana shularni xayolimdan o'tkazaman va katta dunyoda kichkina bir odamchadek his qilaman o'zimni. Bilamanki, shunchaki nima deydi, shunaqa mazmunli, chiroyli yashash kerakligini haqida o'ylayman. Shunga harakat qiladigan odamman, xolos. Bo'ldi. Bir qanaqadir bilmadim, qanaqa odamman man, yosh bolamanmi yoki qari his qilamanmi, donomi, ahmoqmi, ularni bilmayman. Lekin man qiyin, juda menga hozir qiyinlik qildi bu savol. Oddiy javob bera olmadim. Xo'p, ertalab uyg'onganingizda baxtli uyg'onasizmi yoki charchagan, jahldor? Yo'q, hozir baxtli uyg'onyapman, chunki kelajakka umid bor, oldinda yo'l bor, maqsadlar bor. O'shaning uchun bu doim bizni chalg'itgan. Odam har doim qanaqadir maqsadlari, qanaqadir natijalar uchun, muayyan natija uchun harakat qilayotgan, nimadirga erishmoqchi bo'lgan holatda bo'lishi kerak. Agar odam to'xtab turib, nima qilyapman o'zi deb mundoq qarasa, keyin boshlanadi hammasi. Mana ketish boshlaydi. Endi qiziqroq bir mavzuga to'xtalmoqchiman. Azam Qahramoniyni yoshligi qanday o'tgan? Bir adashmasam 3-4 yil avval bu haqida biroz suhbatda gapirib o'tgansiz. Menga bu juda ham qiziq tuyulgan. Bu suhbatimiz Fisherman kafesida bo'lgan. O'zingiz bilan gaplashgansiz? O'zim bilan gaplashgan. Yoshligini bir qaysidir qismi haqiqatan ham Azam Qahramoniyni hozirgi kundagi Azam Qahramoniy bilan o'sha yoshlikdagi Azam Qahramoniy umuman boshqa shaxsdek tuyulgan menga. Shuning uchun bu shaxsan men uchun juda qiziq. Endi mana hozir paytlarda bilamanki, yoshligimdan ancha uzoqlashib ketganimni bilaman. Chunki hayotimizning har bir naqalari, bir bosqichlari desam, davri bir qavat deb oladigan bo'lsak, bu davr har doim ham bo'ldi. Har 5 yilda yangi davr deb bo'lmaydi. Bu qaysidir voqealardan keyin, qaysidir hodisalardan keyin yangi davr keladi va ortda qolgan davr bir qatlam bo'lib tushadi o'shanda. Deylik, maktab paytimiz, litsey payti. Men uchun oldin bu jarayonlarda qatlamni yoki davrga ajratish oson. Hamma uchun maktab davri, keyin universitet davri bo'lgan. Endi biz shu davrdamizki, bizda litsey, kollej davri ham bitta qatlamchi bo'lib o'tib ketgan orada. Chunki u umuman boshqa sotsium, boshqa dunyo, boshqa odamlar, keyin yana boshqa odamlar oldiga borasiz. U yerda yana sizni ijtimoiy vazningizni, ijtimoiy statusingizni qaytadan yana to'playsiz. Universitetda deylik. Yana bir qatlam bo'ladi. Undan keyin yana har xil hodisalar tufayli boshqa davrga yana kirib borasiz. O'sha muayyan davrlar bo'lib, misol uchun oxirgi mening eng katta davrim bu bloger bo'lish davri edi. Men haliga yaqingacha eslayman, men o'zi blogermanmi, rostakasimiga reklamalar kelishib boshlagandan keyin, yo'q, rostakasimiga bloger ekanman shekilli degan narsalar bo'lganda, men yaqin tushunib qoldim, men buni to'liqonli qabul qilib bo'lmayman. To'liq blogerligimni, endi deylik, qaysidir muayyan, qaysidir qatorlarda, kruglarda deydi, bir mashhur odamligimni bu to'liqonli qabul qilib bo'libman. Bu boshqa davrga o'tib ketdim men hozir. Men uchun hozir bu muhim narsa emasligini ham tushundim. Bu yangi davrga hozir qadam qo'yaman. U ham bo'lsa Englify maktabim, u yoqdagi, ya'ni tadbirkor, maktab asoschisi, vizioner sifatida endi u yangi davrimga qadam qo'yaman. Nimaga bu narsa haqida gapiryapman? So'ringiz вообще umuman boshqa narsa haqida edi. Har hayotim yangi davriga o'tganimda, demak, bu yangi qatlam bo'lib ortda qoladi va qancha qatlam ko'p bo'lsa, bolalik shuncha uzoqlashib boraveradi demoqchiman. Yaqingacha bolaligim menga yaqin narsa edi. Lekin shunaqa hayot tempi va rang-barangligi shunaqa tez bo'lib ketdik oxirgi payt. Endi tan olish kerak, sizni mana bloger sifatida bizni ham o'zi umuman 18-yildan keyin O'zbekistonda hayot qizg'inlashib ketdi. Qiziq bo'lib ketdi. Men uchun ham juda ham qiziqarli hayot bo'lib ketgani uchun ham qatlamlar juda ko'payib, bolaligim uzoqlarga ketdi va hozir men u odamga men uchinchi shaxsga qaragandek qarayapman. Bolakayga desa ham bo'ladi, o'zim bir xillarda eslayman. U umuman boshqa odamligini bilaman. Bilmadim, balki rostdan ham tubdan o'zgargandirman, balki bu insonni juda ham chuqur ko'mib yuborgan bo'lishim, ya'ni
qavat pastga bekitib tashlagan bo'lishim ham mumkin. O'zi agar qisqacha 2-3 so'z bilan gapiradigan bo'lsak, bolalik qanday o'tgan? Yaxshi, yomon? Bolalik albatta yaxshi o'tgan. Qanaqadir judayam bir uzoq muddatli, qanaqadir doimiy qiyinchiliklar unaqalarga bilan boy bo'lmagan. Yo'q, unaqa emas. Judayam bir o'rtacha desa ham, o'rtachadan ham kerak bo'lsa, ba'zi joylarda to'kis desa ham bo'ladi, bolalik bo'lgan. Toshkent mahalla, Rakat mahallasi, g'ir mahalla, hamma qo'shnilar bir-biriga qarindosh. Ya'ni deylik do'damni adasini chevarasi ana shu qo'shnimizda. Misol uchun shu har hamma qo'shnilar bir-biriga qarindosh bo'lgan shunaqa mahallada eshiklar qullanmaydigan, bizda mol bo'lardi, ho'kizlar, buzoqlar, sigirlar. Biz uni keyin sut qatiqlarni mahallada aylanib sotib yurardik. Yaqinda ham mashinamdan o'tib ukam bilan esladim, mana shu yerda qatiq sotardi-ya deb. Kenayi deb kirlardi, qatiq olmaysizlarmi bu yerda? Asosan soat 5:30, 6larga sotilardi, chunki u paytda shu kelinlar, onalar ancha shu xo'jayin ishdan qaytguncha, eri ishdan qaytguncha ovqatini qilib, kechki ovqatga yangi chiqqan shu yangi tayyor bo'lgan qatuvdan sotib olib, shunaqa payti bo'lgan. Hozir o'ylasam, chunki asrdan keyin borardik-da biz. U paytda misol uchun vaqtni belgilash doim namoz vaqtlari bilan bo'lgan biz uchun. Ya'ni peshindan keyin, asrdan oldin, asrdan keyin, shomdan keyin shunga qarab hamma endi biz katta rejalar qilmaganmiz. Bolalik bola bo'lib turib, nimadir ishlar reja qilinsa, shu mashinaga qarab, uni orientir deydi-yu, olardik. Amakivachchalarimiz juda bir-birimizga yaqin bo'lganmiz. Eng uzoq amakivachchamiz 1 kilometr uzoqroqda turardi. Shu bahor, yoz oylarida biz olcha tergani bilan keyin borardik, qanaqadir ishlarga borardik va qachongacha? Shomgacha. Ko'rasizmi, u yerda ham shunaqa narsalar bo'lardi. Lekin bizani uyga ko'p kelishardi ishlagani, bu ota hovli bo'lgani uchun hozir mana shu jarayon ketyapti, ota hovlini buzilish jarayoni. Mana shu ham rostdan ham ongi ostida menga ta'sir qilayotgan bo'lishi mumkin. Men jismonan bolaligim bilan xayrlashyapman hozir. Ya'ni 30 yil yashagan bizni uyimiz men uchun juda ham qadrli bo'lgan. Xonam, yaqinda bizilishtonli xonamga kirib videolar olib, kelajakdagi bolalarim uchun video oldim-da. Bundan kelib turib, men buni ko'ryapsanmi, deyman. Bu yerga men ukam bilan mana ragatka o'ynardik. Mana shu devorga otganmiz shunga. Mana shu 2012-yilda deyman. Keyin bu yoqqa tomonni ko'ryapsanmi, deyman. 2007-yil yoki 2004-yil aprel. Mani bo'yim ukamdan baland bo'lgan hali bu paytda. Hozir mendan baland-ku. Ko'ryapsanmi, biz devorga bunday sana va kimi bo'yi qanaqaligini yozib qoldirganmiz-da. O'shalarni olib, syomkalar qilib chiqdim. Kelajakdagi bolalarga. Endi biz butun umrimiz shu yerda o'tgan. Juda ham g'alati bu. Albatta birinchi marta men his qilaman bu narsani. Va biz ko'p ko'chib yurmaganmiz va ota hovli, shu hovli bilan xayrlashish jarayoni hatto borgim ham kelmadi buzilayotgan paytlarda, lekin baribir majbur bo'ldim borishga, ko'rishga. Shuncha yil yashagan uyimizga kirsam, endi bu ustalar yashaydigan joyga aylantirilgan. Bilasan, yurak eziladi, orqa tortadi, g'alati. Men sal emotsional odamman. Menimcha adam ham oyimda ham bo'lyapti, bildirishmayapti menimcha deb o'ylayman. Shunaqa. Bu holat menga tanish. Bizda ham chunki yaqindagina hali yarim yil bo'lmadi, xuddi shunaqa holat bo'ldi. Ya'ni bir qancha sabablarga ko'ra o'zimizni uyimizni sotuvga qo'ydik, sotdik va o'sha xuddi shunaqa ota hovlimiz, yoshligimizdan katta bo'lgan hovli va xuddi siz aytgan tuyg'ular ichimdan ham o'tdi, to'g'risi. Boshqacha bo'lar. Uy buzilmadi, sotildi. Uy sotildi, ham buzildi. Ham buzildi. Shunaqa bo'lib qoldiki, mahallaning bir qismini bir maqsad uchun bir tadbirkor sotib olishga to'g'ri keldi. O'sha maqsadini amalga oshirish uchun biz ham yordam berdik qaysidir ma'noda. Qaysidir ma'noda. Lekin maqsad yaxshi, dom emas. 9 qavatli dom emas, u yerda bog' bo'ladi, tushunishimiz bo'yicha va xususiy maktab. Xususiy maktab, katta bir xususiy maktab niyati bor. Lekin buzildi. Shunaqa ko'rdingiz. Mana shu joyi bor. Bolalik haqida gapiradigan bo'lsam, mana shu asosan mana shu narsalar. Shu mavzudan uzoqqa ketmagan holda, dunyodagi barcha bolalarga agar bir narsani o'rgatish mumkin bo'lganda, Azam Qahramoniy nimani o'rgatgan bo'lardi? Tayyor emasdim bunga. Tayyor emasdim va oxirgi paytlarda tushunib yetayotgan narsam, endi albatta kimdir aytishi mumkin, bu biz bilardik, bu misol uchun dinda yozilgan, Qur'onda yozilgan deyishadi. Lekin men o'zim yetib borib tushungan narsam albatta bu
adolat konsepsiyasi qanaqa ishlashi, umuman ishlamasligi desa ham bo'ladi. Tabiatda adolat yo'qligini bu tushunarli narsa. Ya'ni biz tasavvur qilgan adolat yo'q. Umuman o'zi adolat konsepsiyasi tabiiy narsa emas. Uni inson o'ylab topgan. Adolat degan narsa inson o'ylab topgan. Вот. Ya'ni uni me'yori yo'q, o'z umuman olganda. Adolat ko'rinishi ham tabiatda. Tabiatda qayerda adolat ko'rishingiz mumkin? Hech qayerda adolat. Simmetriya bor, nasl qoldirish bor, o'zaro yordam bor tabiatda. Hayvonlar bir-biriga haqiqatan yordam beradi. Bitta turdagi hayvonlar bir-biriga yordam beradi. Har xil turdagilar ham bir-biriga yordam beradi. Unaqa holatlar ham bor. Qaysidir hayvon o'z terisida qaysidir hasharotlarga anaqa ruxsat beradi yashashiga. U hasharotlar bo'lsa, bu katta hayvonni parazitlardan tozalab yuradi. Misol uchun o'zaro kelishishadi. Bu tabiatda bor, lekin adolat yo'q. Men nimaga bundan gapiryapman? Hamma bolalarga o'rgatishim mumkin bo'lgan narsa bu hamma uchun, deylik. Endi men xohlardimki butun dunyoda insonlar totuv, tinch yashashini-da. U narsaga ishonmay qo'ydim demoqchiman. O'shaning uchun hamma bolalarga aytadigan gapim yo'q demoqchiman. Tushunasizmi? Shu aytadigan gapim yo'q. Ota-onalarni yaxshi ko'ringlar, albatta. Ha, shu buni aytishim mumkin. Tushunarli. Agar hozir qo'lingizga oq qog'oz berib, qalam, bo'yoq berganimda, hozirgi mental holatingizni ifodalab beruvchi nimani chizgan bo'lardingiz? Mani vizual fikrlashim eng mana no'noq va oqsaydigan joylarni. Ya'ni men lingvistikani so'z bilan ifoda qilishda, tushuntirishda ko'proq shuni ma'qul ko'raman, lekin vizual juda qiynalaman va bu savolga ham qanaqadir bir javob berishim mumkin. Lekin bu o'ylab topilgan javob bo'ladi. Javob berish kerak degan. Hozir misol uchun men bilmayman, hozirgi holatimni tasvirlash uchun nimadan foydalangan bo'lardim. Xo'p, Azamni mental holati qanaqa hozir? Mana YouTube'da ham ko'ramiz. Hozir mana Huberman laboratoriyasi mono podkasti bor. Bitta odam o'zi shu biolog, neyrobiolog gapiradi. Keyin har xil mana motivatorlar chiqdi. Hozir juda mashhur bo'lib ketdi. Mana bu gormonal fon, endorfin, dopamin degan so'zlar. Mana shular bo'yicha ko'proq endi men oldindan shularga e'tibor qaratardim. Endi qachon oldindan emas, 21-20-yillarda inson miyasini ham, insonni o'zini ham mana shu neyromediatorlar, gormonlar boshqarayotganini bilgan holda ko'proq o'shalarni bilan birga yashashni o'rganishga harakat qilardim. Va hozirgi meni ruhiy holatimni keltiradigan bo'lsak, mana shuni qaysidir bosqichgacha o'rgandim. Ana endi achchiq haqiqatlarni tan olgan holda mana shu neyron svязкалар deydi-ku, mana shu neyronniy svязкалар bilan ishlashga majburman. Ya'ni bolalikdagi uyim buzilyapti. Va bolalikdagi uyim, bolaligim, ota-onam, oila davrasida o'tirish, bular hamma xotiralar yoki bizni deylik mana shu o'rganib qolgan привычки deydi-ku, odatlarimiz, bular hammasi nimaga odat? Chunki miyamizdagi neyron o'sha uzatmalar deydimi, uzatmalar ham emas, svязкалар, bog'lovchilar deymiz, neyron bog'lovchilarimizni hisobiga. Ular juda ham yillar davomida shakllangani uchun endi uyimiz yo'q va ular stressga tushadi, qiynaladi bu narsalar yo'qligidan. Men shu narsani bilgan holda, bu tabiiy holat, bu tabiiy hayotiy jarayon deb tan olaman va xuddi shunga o'xshab hayotimda yana boshqa o'zgarishlar bo'lyapti. Ularni ham tabiiy jarayon deb tan olaman va hozirgi meni mental holatimga aytadigan bo'lsak, tom ketib qolmaslikka harakat qilaman, chunki bilamanki odam nima deydi, depressiyaga tushishi, stressga tushishi bu o'sha o'zini neyron svязкалari bo'lishi mumkin yoki qanaqadir dopamin fonini umuman noto'g'ri boshqarishi hisobiga. Va men harakat qilamanki balansda hozir ushlashga, chunki hayotimda katta o'zgarishlar bo'lyapti va o'qigan kitoblar, filmlar va miya qanaqa yashashini inobatga olganda meni oldimda nima kutayotganini hozir bilib turib, shuni hozir balansda ushlab tayyorgarlik ko'ryapman xolos. Lekin bu narsani kechiktira olmayman, chunki baribir hayotimizdagi ma'lum bosqichlardan o'tishga majburmiz, xohlaymizmi yo'q. Shunga hozir o'zimni ruhan tayyorlayman. Ya'ni chinakamiga ulg'ayish oldidaman desa bo'ladi. Ya'ni katta o'zgarishlar. Kim bilsa, men uchun bu tashqaridan katta o'zgarish bo'lmasligi mumkin. Meni ichki prinsiplarim, o'zimni qadriyatlar tizimidagi katta o'zgarishlar desa bo'ladi. Aljiramayapmanmi? Yo'q, yaxshi. Okay. Juda tushunarli. Qiyin narsalarni sodda til bilan tushuntirib harakat qilaman.
Azam nimadan qo'rqadi? Hmm. Э, Man albatta hamma qatori o'limdan qo'rqaman. Lekin man tushundimki, manda shunchaki o'limdan qo'rqmayman. Man insonlarni layoqatsizligidan, mas'uliyatsizligidan va ahmoqligidan qo'rqaman. Ya'ni mashinada ko'chada ketayotganda qo'rqadigan man asosiy narsam bu albatta avtohalokatlar statistikasini bilishim. Endi zo'r albatta, lekin biz statistika bilan ishlaymiz. Endi uni inobatga olmasa bo'lmaydi. Va bu statistika qayerdan kelib chiqqanini bilamiz. Bu yillar davomida avtomobil haydash huquqini beruvchi guvohnoma sotilganligi bilan bog'liq va hokazolar bo'lgani uchun hozir yo'lda xohlagan odam qanchalik yaxshi haydaydi yoki yo'q man bilmayman. Ya'ni qayerdadir layoqatsizlik bo'lishi mumkin yoki parklar, attraksionlar texnik talablarga javob beradimi? Javob kim texnik talablarni qo'ydi, kim unga kafolat berib ketdi? Qaysi tashkilot, hokimiyat? Agar u o'sha attraksionda uchun menga nimadir bo'lsa, hokimiyat hech nima qilmaydi menga. То есть u mayli, u kerak emas ham endi u bergan puli. Yaqinda AQShda bitta bola attraksiondan yiqilib o'libdi, 324 million AQSh dollari to'lab berishdi. Men tushunmay qoldim, nimaga 324 million? Tushunasizmi? 324 million AQSh dollari bu qancha deyishingiz mumkin? Butun Toshkent City'ni 4dan biri bo'lishi mumkin yoki balki 6dan biridir. Butun Toshkent City'ni 6dan biri bo'lishi mumkin. Tushunasizmi? Shu bolaga to'lab berishgan. Lekin odam o'lib ketgandan keyin to'lab berishning keragi yo'q. Bu dars qolgan hammaga, butun AQSh bo'yicha attraksionlarni standarti talabini yuqori qo'yishga va doimiy tekshirishga talab endi bu. Men nima demoqchiman? Qo'rqadigan narsam insonlarning layoqatsizligi, mas'uliyatsizligi, shundan men qo'rqaman. Ularni qurboniga aylanib qolishdan qo'rqaman. Shu. Chunki biz jamiyatda yashaymiz. Meni hayotim faqat meni qo'limda emas. Meni hayotim taksi haydovchisining qo'lida. Meni hayotim attraksionga javobgar odamning qo'lida. Meni hayotim kafega kirganda ovqat tayyorlagan oshpazning qo'lida. Shundan qo'rqaman. Lekin qo'rqib, unda uyingda o'tirib tog'ga chiqib ber deyishinglar mumkin. U kichkina qo'rquvchi, lekin men qo'rqib turib, deb baqirayotganim yo'q. Qo'rquv o'zim bilan, o'zimni ahmoqligimni o'zim bilaman, shu bilan yashayman. Bu shuni aytmoqchi edim xolos. Haterlarga oldindan. Haterlar yo'q bilan hamma o'zimiznikilar. Yaxshi javob, yaxshi javob. Siz unutmaydigan maslahat bormi? Hech qachon unutmayman. Eshitgansiz qayerda yoki kimdir sizga aytgan. Wow. Okay. O'ylamagan ekanman lekin buni. Unutmaydigan bitta maslahat hozir hayolim kelmayapti. Lekin ko'p maslahatlarni o'ylayman, o'zim uchun belgilab qo'yaman va shular bo'yicha yashashga harakat qilaman. Faqat eng hozir oxirgi paytda men uchun bir Zuhro yulduzi bo'layotgan bir maslahat bu o'sha atom odatlaridagi yangi odatlarni qanaqa shakllantirish bo'yicha. Ya'ni deylik, agar siz to'g'ri ovqatlanib ozmoqchi bo'lsangiz, siz dieta qilyapman deb ozolmaysiz. Siz men bo'kib ovqat yemaydigan odamman deb o'zingiz shu narsani tushunib yetsangiz o'zgara olasiz. Shunda. Mana shu maslahatni oldim. Men u atom odatlaridagi shu asosiy konsepsiyani olishga harakat qilganman. Shuni aytishim mumkin. Hozir tasavvur qiling, kimdir oldingizga keldi. Azam, o'zingiz bilan o'zingiz o'rtangizdagi munosabatlaringizni bitta so'z bilan ta'riflab bering deganda, qanaqa so'z bilan ta'riflab bergan bo'lardingiz? O'zim bilan o'zim munosabatlarim. Do'stona degan bo'lardim. Alter egoim bilan yoki o'zimni misol uchun 3-4 ta shaxslarga bo'linishim orasida qanday katta konfliktlar yo'q. Biz bir jamoa bo'lib biz barchamiz bir jamoa bo'lib harakat qilamiz. Miyada majlis deydi-ku. Majlislar hammasi samarador yakuniga yetadi asosan. Hech hayot davomida o'zingizni qandaydir yo'qotib qolganmisiz? Ya'ni depressiya deymizmi yoki boshi berk ko'chaga kirib qolganday o'zingizni his qilganmisiz? Bo'lgan. Qachon? Nima uchun? Shu 21-yillarda yoshlik qilib bir vaziyatlarga aralashib emas, aldanib deydi. Mana shunaqa narsalar bo'lgan. Endi hayotimga tahdidlar bo'lgan. Men ularga ishonganman. O'sha paytda kuchli depressiya bo'lgan. Atrofimdagilar aytgan, bular gapiraveradi, ular qilmaydi. Seni o'ldirmaydi ular degan. Lekin men o'ldirsa kerak deb o'ylaganman. Meni hayotimga o'sha tahdidlarni rostdan kimdir o'sha odam kelib meni o'ldiradi deb o'ylashimga sabab u o'sha qudratli odam bo'lganiga emas, u psix odam bo'lganiga. To есть men qo'rqqanim
u psixligi uchun nimadir qilib qo'yadi. Keyin qamalardan boshqa bo'lsa ham bo'laveradi, lekin shu psixligi uchun nimadir qilib qo'yadi, mayli deb, shu uni qanaqadir shartlari, qanaqadir nimalariga ko'nib, vaziyatda o'zimga judayam nima deydi, mani umuman foydamga bo'lmasdan hal qilib chiqib ketishga majbur bo'lganman. Faqatgina shu psixligidan qo'rqqanim uchun va o'sha paytda 3-4 oy, 5 oycha depressiyada yurganman. Qanaqa qilib chiqdingiz? Kelishuv, bu biznes kelishuv bo'lgan. Bir o'ziga yarasha qudratli odamlar bo'lgan-ku, lekin endi bundoq olib qarasa, menda ham misol uchun qanaqadir nima deydi, o'ziga yarasha bir bu tomondagi tosh ham yengil bo'lmagan, bundoq olib qaraganda. Lekin atrofimdagilar yaxshi maslahatlar bergan bo'lsa ham, men o'zim endi inson psixologiyasi degan boshqa narsalarga berilib ketib vohmaroq bo'lganim uchun, yo'q, bu baribir nimadir qilib qo'yadi bilmasdan, qo'yinglar, tinch hal qora qolaylik deb shunaqa narsa bo'lgan. Вот. O'sha paytda bir siqilib qolgan paytim bo'lgan. Faqat asosan shu eng qizig'i hozir mana men o'ylayman, bu boshqa mavzu. Misol uchun qonuniy yo'l bilan hal qilish, boshqa men terapiyaman degan videolar qilgan, boshqa qilganman. O'sha paytda menga dars bo'lgan, gapirish oson ekan. Gapirish oson ekan, odam rostdan tushib qolganida, o'sha holatga tushganimda bir marta ham o'ylamaman, militsiya telefon qildi. Men o'zim o'ylamaganman-da, shuncha payt men gapiraman-da, lekin o'zim shu holatga tushganimda telefon qilib militsiya qo'ng'iroq qilmaganman. Bu variant ko'rmaganman. Xuddiki militsiya baribir yordam bermaydi. Bu ko'cha hal qiladi degan narsa bo'lgan menda. Hayronman, bilmadim. Shuning uchun ham qanaqadir holatlar boshqalar chiqqanda, kimdirlar, misol uchun video syomkalar narsalar chiqadi-da, kunduzda qayerda yangilik tarqaladi. Video syomkalar nimadir, mana deylik, endi turamiz shu yaqinda bir ishkal bo'lib, bir katta do'kon Inbazar, men aytib o'tiraman, hamma biladi. Inbazar degan ishkal oladigan bo'lsa ham, aytmaydimi shuni, uni xabar bermaydimi degan gaplar bo'ladi. Men ham o'ylayman, yo'q, situatsiyasiga tushsang bilasan. Situatsiyasiga tushsang bilasan deb keyin tushundim. Odam boshi miyasi boshicha ishlab ketib qolar ekan. Bu xatolarni qilmaslikka harakat qilamiz. Zo'r dars bo'lgan. Xo'p, shu darslarni inobatga olgan holda, umuman olganda, inobatga olmagan holda ham so'nggi 5 yil ichida, mayli so'nggi 5-10 yil ichida qadriyatlaringiz qanchalik o'zgardi? Yoki o'zgarmadi? Hamma odamlar yaxshi emas. 100%. Lekin bu degani siz o'zingizni qadriyatlaringizdan voz kechishingiz kerak degani emas. Odamlar pastga tushishi mumkin, siz ular darajasiga pastga tushishingiz kerak emas. Lekin siz bilishingiz kerak, qadriyatlari juda ham past bo'lgan, ya'ni pastkash odamlar bor va shunaqa pastkash odamlarga to'la dunyo bu. Uni bilishingiz kerak. Lekin bu degani siz ham o'shalarning darajasiga tushib ular bilan ishlashingiz kerak emas. Mana shuni aytgan bo'lardim. Oxirgi 5 yilda, nima dedingiz? Oxirgi 5 yoki 10 yilda qadriyatlaringiz, sizni qadriyatlaringiz qanchalik o'zgardi? Mana shu tarafga o'zgardi. Endi insonlar yaxshi, hamma odamlar yaxshi deb o'ylardim-da. Mana shuni o'zgardi va bildimki, bizni baribir yana bir tushungan narsam, biz baribir ijtimoiy hayvonlarmiz. Ya'ni katta xalq sifatida agar xohlagan jamiyatni ko'rsangiz, ularning har doim hayvoniy instinktlari baribir boshqaryapti. Ya'ni ochlik, nafs, misol uchun o'zini qondirish va hokazo qudrat, faqat shu narsalar boshqaradi hammani, bo'ldi. Individual olib qaraganda u boshqacharoq o'zini tutishi mumkin, lekin agar jamiyat qilib olsangiz, ular doim shunday o'zini tutgan. Bu ham men olgan insightlardan bittasi va men qadriyatlarimga shu ta'sir qildi demoqchiman. Shu narsani tushunish, tan olish, qabul qilish. Va hozirda men misol uchun oldin absolyut yaxshilik, dunyodagi adolat, dunyoda tinchlik, shu narsalarga ishonardim va bu mening qadriyatlarim edi. Hozir nimaga ishonaman? Mana shu natijalar tomon harakat qilish kerak. U narsalar hech qachon bo'lmaydi. Afsuski, bolalar o'ladi baribir. Nohaq o'ladi bolalar. Ochlikdan, qotillik qurboni bo'lib, afsuski. Lekin bu narsalar uchun kurashdan baribir to'xtamasligimiz kerak, shuning uchun. Tasavvur qiling, hozir yuragingizni chiqarib, uni gapirtirish imkoni bor. U sizga nima degan bo'lardi? Okay. Balki bir necha yil avval qo'rqoq degan bo'lardi. Lekin shu doim qo'rquv, men o'z qo'rqoq bo'lganman. Mana bu Disney multfilmlariga rahmat aytmoqchiman. Ular menga ko'p narsani o'rgatdi. Filmlar ham o'zi umuman hamma qo'rqar ekan. Hamma qo'rqoq. To есть, ya'ni hamma qo'rqadi. Lekin qo'rquvga borish u endi boshqa narsa ekan. Menimcha, men yuragim bilan ham kelishib olganmiz ancha. Faqatgina juda o'tkazib bormasam bo'ldi, berilib ketmasam bo'ldi. Men oxirgi yillarda
doim yoshligimda ham bo'lgan ekan aslida. Doim qo'rquvim tomon yurgan ekanman. Misol uchun men qizarib ketadigan odatim bo'lgan doim. Man qo'rquvim edi shu jamoat hammani oldida. Shu narsani yengish uchun keyin maktab o'zida ham shu spektakllarda qatnashdim. Keyin litseyda ham bo'ldi. Keyin litseyda umuman kastingga borib aktyorlikka o'tib ketdim. Ya'ni hammasi shu men dovdirab, titrab, og'zim qilib titrab, echki bo'lib qolib, qizarib, tellab ketishim bo'lganda mana. Stress holatlarida hamma qarab turgan paytlarda shu narsani yengish uchun shu narsalar qilingan. O'tib ketdi, to'la qoldi deya olmayman. Ora-chora qizarib turaman, lekin tellab, titrab unaqa narsa tellanib qizarib qo'yaman lekin. Xuddi shunga o'xshab doimki qo'rquvim tomon yurishni boshlaganman. Televideniya ham men uchun umuman yangi zona, umuman yangi territoriya bo'lgan. Men uchun qo'rqinchli bo'lgan. Lekin qilish kerakligini bilib borganman. Shunga o'xshagan deyarli har doim nimadirlar burnimni tiqib yuraman. O'zim uchun notanish, qo'rqadigan, men unda kuchli emasman degan narsalar tomon aytgandek eng muhimi berilib ketmaslik. Juda berilib ket. Hatto to'xtashga o'rganish kerak. Yo'q, bu loyihani qilmayman deyishni ham o'rganish kerak. Endi buni siz juda ham yaxshi bilasiz. Biz o'rgandik yillar o'tib hammamiz. Shunda yuragi sizga nima degan bo'lardi? Savoliga javob bermadimmi? Bilmadim. Balki bu men uchun yurak konsepsiyasi yo'qligidandir. Men uchun miya bor. O'shaning uchun balki shungadir. Balki shungadir. Hozir siz uchun eng kerakli narsa nima? Eng muhim narsa deylik. Hozir men uchun eng muhim narsa emotsional holatim, stabil ushashim. Oxirgi 3-4 yil, 5 yilda o'zim doim diagnostika qilib, kun davomida analiz qilib, bu narsani ko'rganingizdan keyin master bo'lib ketasiz. Necha e'tibor berganmisiz, kunduzi qayergadir ketayotgan bo'lasiz, yo'lda bo'lishi mumkin. Tushlikka chiqib ketdingiz yoki ishlab o'tiribsiz. Qorningiz ozgina buryapti, qorningizda bir tosh, og'irlik bor. O'zingizni yomonroq his qilasiz. Nimadan bilmaysiz. O'sha narsalarni analiz qilinadi. Endi bu anaqa ham deyiladi. Refleksiya deyiladi. Ya'ni reflekt so'zdan olingan, ya'ni bu aks degani. Odam o'ziga aks uradi. Nima bo'lyapti menga? Nimaga? Qayerdan? O'zini o'zi diagnostika qilish. Diagnostika qilsangiz, sekin tushunasizki, hali ertalab 10:20larda ofisingizda kofe olganda borganingizda, yoningizda bo'limingiz boshlig'i siz bilan salomlashganda loyihang qanaqa ketyapti deb so'raganda, shu so'raganda toni sal boshqacharoq bo'lib chiqdi. Siz javob berganingizda u deb qo'ydi. O'shani tushundingiz. Undan tashqari siz 3 kun oldin bilasiz, kvartal oxirida ishdan bo'shatiladiganlar ro'yxati berilishi kerak. O'sha haqida ham eshitdingiz. Sizni ichingizdagi qo'rquv paydo bo'lgan. Men ishdan bo'shatiladiganlarning ro'yxatiga tushib qoldim degan. U narsani bilmayapsiz. Lekin o'sha ichingizdagi og'riq, qorningizdagi og'riq, o'shadagi qo'rquv paydo bo'lganda, o'sha narsani ildizgacha yetib borishingiz kerak. Qatdan chiqib kelgan. O'sha narsa refleksiya. Mana shu emotsional fonni buzib yuboradi. Keyin yuraverasiz, nimalarligini ham bilmaysiz. Tushunmaysiz ham. Qatdan nimaga men hozir siqilib yuribman, o'zingiz bilmaysiz. Refleksiyani ko'p qursangiz, birinchi oddiy narsadan keyin qiyinroq narsalarga o'tasiz. Faqat berilib ketmang. Sochingizni ko'kka bo'yab, keyin kaltalasib tashlaysizda yurasiz. Unaqa javob berilib ketmang faqat. Mana shu narsani yillar davomida o'rganganimdan keyin shu asosiy narsa men uchun emotsional holat, stabilnost. Chunki emotsional holatim stabil bo'lsa, meni ishim, ijodim, hamma narsam stabil ketadi. Emotsional holatim buzilsa, ketdim, men bir hafta uyda o'tiraman, video o'yinlar o'ynayman, maza qilib. Keyin o'tdan chiqib olish kerak. Tushunarli. Siz haligacha javobini topa olmagan savol bormi? Endi ulardan kimdir endi aytishi mumkin, mana javob bor-ku deb. Xo'p. Yo'q, u savolni men qoldirib ketaman. Javobini topmagan savolimni. Boshqasini aytadigan bo'lsak, ikkinchi o'rindagi men javob topmagan savolim. Uni ham qoldirib ketar ekanman. Shaxsiymi? Yo'q, u antisotsialniy поведение bo'lishi mumkin, ya'ni anti-ijtimoiy xulq-atvori bo'lishi mumkin.
O'shaning uchun ham bu o'ta shaxsiy hayotimga bog'liq, shaxsiy emas, lekin Shaxsiyat. shaxsiyatga bog'liq. Mhm. Shunday. Shuning uchun Mhm. ikkalasini ham o'tkazib yuboramiz. Lekin bor. Ha, albatta. Hozir tushundim, bor ekan. Yaxshi, menga tekin psixologdagi seans qilib beryapsiz. Rahmat sizga. Rahmat. Mhm. Hop, bitta psixolog seansi $40-45 turadi. Kartamni qoldiraman. Ota-onangiz bilan hop, unaqa qo'pol bo'ladi-ku, ota-onangiz bilan munosabatlaringiz qanday? Uni ta'riflab beringchi. Oson emas. Man yo'q, oson emas. Lekin men ularni yaxshi ko'raman. Doim qo'llab-quvvatlashga harakat qilaman. Doim ham yaxshi ko'rishimni to'g'ri yetkazib ko'rsatib bera olmayman. Chunki men o'zimcha yaxshi ko'raman. Ularni sevgi, shu muhabbat tili boshqa, meni muhabbat tilim boshqa. O'zi umuman olib qarasa men biroz egoistroqman, g'amxo'rlik ko'p ko'rsata olmayman. Menda o'xshamaydi, hafsala yo'q, dangasalik mana shu narsa. Bir Beatlesning qo'shig'i bo'lardi. I love you but I'm lazy degan, bir Marta degan ashulasida shunaqa joyi bor. O'shani eshitganda biling, men ekanman dedim. Ya'ni yaxshi ko'raman, lekin dangasaman degan narsa bor. Menda ham afsuski shu narsa tan olish kerak bor, lekin uni o'rnini kompensatsiya qilishga harakat qilaman, boshqa narsalar bilan. Munosabatlarga keladigan bo'lsak, murakkab. Lekin yomon ma'nodagi murakkab emas. Ya'ni bir maromda emas, murakkab, lekin doim ekologik. Ya'ni toksik emas, gina xafagarchiliklar, bir-biriga aytilmagan so'zlar ustiga emas. Doim men shu kommunikatsiya tarafdori bo'lganman, doim gaplashganmiz. Murakkab, lekin biz doim gaplashamiz. O'shaning uchun bu ancha baribir yukni o'zida u tomondan ham yuk ancha yengillashadi. Lekin albatta ular norozi taraflar ko'p. Men ulardan noroziman, ota-onamdan emas. Bunaqa qilishsa o'zingizlar ancha yengilroq yashaysizlar-ku axir degan kuyinishlarim ham bor meni. Shunday. Endi u har xil pakali, biz boshqa avlod, doim o'z avlodlar har xil bo'ladi. Ayniqsa bizni oramizda biz ikkita avlod emas, bizning oramizda yana bitta avlod ham bor. Ular sovet odamlari, orada Karimov davri bor. Biz buyoqdagi bu davr odamlari orada yana bitta katta Karimov davri ham bor, bo'shliq bor. Umuman uchta dunyoda bo'lsa, oramizda yana bitta dunyo ham bor. Mana shunaqa. Oilangizda nimadir o'zgartirish mumkin bo'lganda, nimani o'zgartirgan bo'lardingiz? Bir narsani. Menimcha refleksiya qila olish qobiliyati bo'lishini xohlardim edi. Zo'r, juda ham yaxshi narsa beradi. Odam o'ziga chetdan qara olishi, nima o'zgarishlar bo'lyapti o'zida, hayotning qaysi davrida va bu holatda nimalar qilish kerak, yangi rollarga tayyorlanish. Misol uchun inson 40 dan keyin ham ikkita rolda bo'lmaydi faqat. Ya'ni deylik, birinchi deylik, katta farzandning otasi, keyin bo'lsa bobo. Faqat bu ikkita rol emas, rollar ko'proq va qatlamlar ko'proq va har qatlamga o'tib olishni og'riqsiz amalga oshirish kerak, silliq amalga oshirish kerak. Ya'ni yulib o'tilishlar bor, unaqa emas, yengilroq bo'lish kerak va bularning hammasi refleksiya, sog'lom psixologiya orqali bo'ladi. O'sha narsa ham yechim bo'lishi mumkinligini tushunishni o'zi yetadi va hozir afsuski men psixolog bilan ishlash degan so'zlarni ishlata olmayman. Negaki ko'plab o'zbekistonliklar uchun bu umuman boshqa narsani anglatadi. Hozir men ularni tasavvuri boshqa, men tasavvurim boshqa, shuning uchun hozir hattoki e'tibor o'tirmayman. Bilasiz, kurslar va boshqa narsalar hisobiga hozir siz biz bilan birga psixolog bilan bu psixolog umuman boshqa. Siz bilan biz psixologga ko'p bormaganmiz, lekin biz kinolarda ko'rganmiz-da. O'sha Will Huntingga borganda ham yoki boshqa filmlarda ham biz o'sha psixolog. Va xuddi shunaqa klassik, mumtoz ko'rinishli psixologga men borganman hayotimda 5-6 marta borganman. O'sha psixoterapiya, lekin mana ichingizdagini olib chiqing, katta pullarni hayotingizga qo'ying, yuboring, u narsalarni hozir gapirmayapman. Shu narsalarni xohlardim. Ya'ni samodostatochность deyiladi ruschalab, menimcha refleksiya, o'zini anglash desa ham bo'ladi, o'ziga chetdan qaray olish qobiliyatlari
hammamizda bo'lishini xohlayman. Nafaqat ota-onamda, menda bo'lishini xohlayman, ota-onamda, ukamda, hammamizda bo'lishini xohlayman. Hozir ta'zim bir kichkinagina test o'tkazamiz. Ruxsat bersangiz. Bu yapon psixologlari tomonidan o'ylab topilgan test. Okay. Juda qiziq. Kokoloji eshitganmisiz yoki kokoloji nomi kokoloji? No. Bilmaysiz. Ya'ni, hop, bu uchun ko'zingizni yumishingiz kerak bo'ladi. Imkon darajasida aytgan so'zlarimni tasavvuringiz bilan tasavvur qilsangiz yaxshi bo'ladi. Hop, birinchisi. O'zingizni katta cho'lning o'rtasida tasavvur qiling. Bu cho'l juda katta va cheksiz. Tasavvur qiling. Cho'lda bir kubni ko'rdingiz. Uni ta'riflab bering. Hozir ayturing. Katta, qora, yaltiroq kub. Qora rangda. Qanchalik katta? 4 metrlarmi? Yo'q, 2 metrlar ekan. Balandligi 2 metr. 2 metrlar, 2 dek hamma joyi. O'rtacha kub. Qumga cho'kkanmi yoki yer yuzasida turibdimi? Yer yuzasida. Tushunarli. Endi bir narvonni ham ko'rdingiz. U qaysi materialdan yasalgan? Taxtadan. Narvon qisqami yoki uzun? Uzun. Eng tepasigacha chiqadi. 12 ta pog'onadan, ya'ni uzunroq. Taxminan 12-20 pog'ona ham bo'lsa kerak, 2 metr bo'lsa. Negadir kub bir katta kichik bo'lib bemalol vaqt bor. Men kattagina ekan kub, yaxshigina katta ekan. 4 metrlik kub. Narvon oxirigacha boradimi? Tepasigacha chiqadi. Narvon yangimi yoki eski? Narvon shu multfilmlardagidek-da. Taxta, to'q, yog'och rangda. O'zi ko'rinishi baribir eskicharoq ko'rinadi yog'ochchi, lekin baribir yangi, u eski chang bosgan emas. Narvon qayerda turibdi? Kubga suyantirilgan tepasigacha, ya'ni ishlatishga tayyor. Chiqib ketsangiz bo'ladi. Endi esa tasavvur qiling, bu cho'lda bir ot paydo bo'ldi. Uni tasvirlab bering. Jigarrang ot. Sochlari ham oddiy qora. Katta ot emas, ozg'inroqdan kelgan, epchil deydi-yu, epchil ot. Cho'lga mo'ljallanmagan lekin. U harakatlanyaptimi? Agar shunday bo'lsa, qaysi tomonga? Qaysi yo'nalishda? Yo'q, shunchaki tuyoqlarini, chigalini yozib turibdi oldimda, bo'ldi, boshlarini qimirlatib. Xo'p, undan keyin gullarni ko'ryapsiz. Ular qayerda? Gul. Nimagadir men xayolimdan chiqarib olmayman, katta daraxt bor. Cho'l tasavvur qiling deganingizda ham yonimda daraxt turibdi. Men olib tashlay olmayman xayolimdan u daraxtni. Gullar o'shaning atrofida. Paydo bo'ldi endi hozir. Qancha gul ko'ryapsiz? Daraxt soyasida bemalol yotib kitob o'qishga yetarli radiusdagi gullar. Ya'ni bir 2 metr radius giraylana daraxt atrofida. Endi tasavvur qiling, kuchli yomg'ir chaqmoq bilan yaqinlashmoqda. Bu hodisa qayerda bo'lyapti? Katta bepoyon cho'l tasavvur qilganimda uzoqlarda o'sha tog'larni ham baribir ko'rdim-da. O'sha tog'lardan kelyapti. Momaqaldiroq, otga, kubga, gullarga va zina narvonga qanday ta'sir qilmoqda? Yaqinlashib kelib bo'ldimi yoki hali ham o'sha yerda uzoqdami? Daraxt tagidagi gullarga ta'siri yo'q. Ya'ni bir qanaqadir boshpana bo'lib turibdi. Otim ham okey, yomg'ir, lekin bu normal holatda qabul qilyapti. Kubda ham katta o'zgarishlar yo'q, narvonda ham. Bo'lib, shularni ko'zingizni ochiring. Bu qisqacha test edi. U nima haqida gapiradi? Hozir buni расшифровка qilamiz. Okay. Brigadira. Okay. Qarang. Kub avval boshida tasavvur qilganimiz, bu sizni egoingizni ifodalaydi. Agar siz tasavvur qilgan kubingiz katta bo'lsa, siz o'zingizga bo'lgan ishonch o'ta katta, ya'ni egoingiz bor. Lekin ko'rdingiz, o'ynadi. Kichkina. Bu ham normal holat. Bunday holat ham bor. Ya'ni o'zingiz uchun tushunib olishingiz mumkin bo'ladi. Qaysidir ma'noda, qaysidir paytda, qaysidir vaqtga balki, qaysidir insonga o'zgaruvchan ego. Ikkinchisi, narvon bu do'stlaringiz va oilangiz, ya'ni yaqinlaringiz. Agar narvon kubga suyantirilgan bo'lsa, bu sizning yaqinlaringizga juda bog'langaningizni va ularga tayanishingizni bildiradi. Suyangandagi. Shunday. Agar narvon
mustaqil tursa, kubdan uzoqroqda siz mustaqil bo'lishga doim intilayotgan inson bo'lasiz. Agar narvon kubdan baland bo'lsa, yaqinlaringiz sizni yetaklaydi va siz ularga suyanasiz. Eng yuqorisigacha chiqdi. Ot. Ot bu sizning juftingiz. Tasavvur qilgan otingiz kuchli, baquvvat bo'lsa, demak, juftingiz ishonchli, mas'uliyatli va mehnatsevar. Agar o'ta nafis, nozik bo'lsa, demak, tanlaganingiz o'zini sevuvchi, e'tiborni va izzat-hurmatni yoqtiruvchi inson. Agar ot kubdan uzoqda tursa yoki unga qarshi yo'nalishda harakatlansa, turibdi yoki harakatlandi, qarshi. Demak, siz va juftingiz butunlay boshqa insonsiz. Qiziqishlar, intilishlar ham biroz farqli. Endi gullar. Gullar nima deb o'ylaysiz? Gullar oila, Gullar bu farzandlar. farzandlar. Tasavvur qilgan gullaringiz soni siz xohlagan farzandlar soniga mos bo'ladi. Mos bo'ladi. Kam emasda, lekin ko'p ham emas. Hamma yerda ham emasda. Agar gullar kubga yaqin joylashgan bo'lsa, demak, siz farzandlaringiz bilan ishonchli munosabatlarni istaysiz. Agar gullar kubdan uzoqroqda bo'lsa, ya'ni bizning holatimizda tushunishim bo'yicha o'sha daraxtni oldida bo'lsa, siz avtoritar otasiz. Va ularni qat'iy boshqarishni xohlaydigan insonsiz. Va oxirgisi momaqaldiroq va bo'ron, aytaylik, yomg'ir, bu sizning qo'rquvlaringizni aks ettiradi. U ham bo'lsa, tasavvur qilganingiz, momaqaldiroq uzoqda eshitilayotgan bo'lsa yoki o'sha bizning holatimizda uzoqroqda momaqaldiroq yomg'ir yog'yapti, bu sizning xotirjamlik va beparvolik bilan hayot kechirayotganingizni anglatadi. Uzoqroqda. Muammolaringiz doimo uzoqroqda, yoningizda emas. Agar jala kubning yonida bo'lsa, siz nizolar va to'siqlarga tayyorsiz. Barcha ish, ya'ni momaqaldiroqlar shundoqqina tepangizda kub oldida bo'layotgan bo'lsa, shunday. Momaqaldiroq kubning tepasida bo'lib o'tsa, siz hozirda muammolar va qiyinchiliklar ichidasiz. Mana shunaqa desiz. Wow. Yo, albatta ko'p narsalar haqiqatda aks qiladi. Bunda bu momaqaldiroq bo'yicha emas, undan oldin yana qayerda bor edi. Yaxshi test ekan, menga yoqdi. Xo'p, savollarni davom ettiramiz. Muhabbat, sevgi siz uchun nima? Hozirgi paytda, chunki bilamiz, muhabbat har davrda o'zgacha, boshqacha bo'ladi. Muhabbat bu mas'uliyat, bu hayotiy tanlov, bu do'stlik. Asosan muhabbat mana shu. Bu muhabbat kim bilandir hayot, ya'ni umr yo'ldoshi bo'lishi va sizlarning loyihangiz bu farzandlaringiz. Ya'ni bu shu tadbirkor bo'lsa ham biznes partneri bo'lgandek, bu ham hayot bo'yicha biznes partner. Biznes partner chunki biznes so'zi o'zi bandlik, ish. Bir nimadir ish qilaylik deydi-yu. O'sha ish deganda, ya'ni qaysidir ish bo'yicha partneringiz u ham bo'lsa, butun boshli oila degan katta biznes, mas'uliyatli biznesni yurg'izasizlar-da. Mana shu muhabbat. Ya'ni muhabbat bu ehtiroslar, hijron, kechasi Qur'onni ko'rishim kerak. Endi bular hammasi garmonlar sizni boshqaryapti. Yarim yildan keyin o'tib ketadi hammasi. Shuning uchun muhabbat boshqa narsa. Shunaqa. Lekin u ham zo'r narsa u ham. Albatta, uni ham mevasi deydimi, mazasi shirin uni ham. Albatta, shuncha qo'shiqlar, shuncha filmlar yozilgan ular haqida. Lekin buni ham bu narsani ham inobatga olishimiz kerakki, doim bizga bizni nozik tomonimizdan ushlab nimadirlar sotishga harakat qilishganda va nozik tomonimiz qaysidir paytda albatta mana shu ehtiroslar, sevgi, muhabbat bo'ladi va o'shani ishlatib turli romantik filmlar va boshqa narsa o'ylab topilgan va sevgini ham o'shaning uchun ham marketologlar o'ylab topgan deyishadi. Shunaqa hattoki qarashlar bor. O'rta asrlarda sevgi degan narsa umuman yo'qolib ham ketgan, yo'q bo'lmagan degan narsalar bor. Ya'ni greklarda sevgi bo'lgan-ku, lekin shunaqa madaniyatlar bo'lganki, umuman sevgi yo'q, bo'lmagan. Biz tushungan sevgi, gul berib, ritsar nimadir unaqa emas. Ular uchun oila bo'ldi, juft bo'ldi, farzand qoldirish kerak. Shunaqa bo'lgan davrlar ham bo'lgan. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, agar sevgi o'ylab topilmagan jamiyat bo'lsa, u yerda birdaniga sevgi o'ylab topilmaydi, balki o'ylab topilmasligi ham mumkindir. Bu ham bor. Noodatiy.
Boya bir javobingizda yoshligimdan biroz qo'rqoqroq bo'lganman deganday ma'noda javob berdingiz. Shuni qaysidir ma'noda boshqa tarafini savol bermoqchiman. Kuchlilik siz uchun nima? Aytganimdek, kuchlilik bu mana bu hamma filmlarda yaqinda o'sha desang deb bekorga aytmadim. O'zi bu high konseptlardan bittasi, ya'ni asosiy filmni formularidan bittasi. Ko'plab filmlar shunga qarab quriladi, ya'ni filmning markaziy g'oyasi bo'ladi. Ko'pincha bu g'oya unikal bo'lmaydi. Qaytariladi. Ya'ni do'stlik g'oyasi bor, uni siz misol uchun 5 mingta kinodan topsangiz bo'ladi. Markaziy g'oya do'stlik haqida bo'ldi. Yoki sevgi chegara bilmas, yillar bilmas. Bo'ldi, u ham bir g'oya. Xuddi shunga o'xshab qo'rquv haqida ham. Ya'ni qo'rqmas inson bu qo'rqmaydigan odam emas. Qo'rqmas inson qo'rqib turib, lekin baribir borib bajaradigan odam. Chunki hamma qo'rqadi. Xuddi shunga qarab turib, savolingizga keladigan bo'lsak, man qo'rqoqroq bo'lganman, hozir ham qo'rqoqroqman. Lekin bu qo'rqoqlik mani boshqadan ajralib turadigan narsa emas. Biz hammamiz qo'rqamiz. Lekin men aytmoqchi bo'lganim, mani hayotdagi kurashim mana shu qo'rquvim bilan bo'lgan kurash va shunisi bilan hayot go'zal. Men shu narsadan kayf qilishga harakat qilaman, o'rganaman va kayf qilaman va bu zo'r. Qo'rquv bor, ketdik. Zo'r qo'rquvga qarab boramiz. Mana shu borayotgan paytimda xuddi video o'ynayotgandek qiziqarli drive bo'ladi, qo'rquv bo'ladi. Qo'rquv bo'lganda stress bilan adrenalin chiqadi. O'sha stress ham bo'ladi, ozgincha adrenalin ham chiqadi. Buni kayfiga yetadigan narsa yo'q. O'shanisi hayot shunisi bilan mazmunli va go'zal. Shu bilan yashashni o'rgandim. Savolingizni qaytarib olsangiz hozir kuchli tarafimi, kuchlilik nimami? Kuchlilik nima siz uchun? Kuchlilik qo'rquvlarga qarab borish. Zo'r javob bo'ldi. Shu javobdan keyin bitta narsa hayolimga kelib qoldi. Ochig'i, balki o'sha qo'rquv tufayli ham siz ham men ham shu yerda o'tirgan joyimizda hozir o'tirganmiz. Balki o'sha qo'rquv tufayli. Chunki o'zimni ham juda o'xshatdim-da. Haqiqatan ham maktab davrida bir marotaba sahnaga chiqmaganman. Chunki qo'rqardim. Hayajonlanardim, xuddi siz aytgandek terlardim. Bu menga yoqmasdi, meniki emas deb o'ylardim. Lekin qaysidir payt bo'ldiki, kollejga nimagadir maktab so'ngida aynan aktyorlikka topshirigim kelib qoldi. Aktyorlikdan axir ham yo'q. Uzoqdaman. Balki o'sha qo'rquvni yengish uchun ham bo'lgan bo'lishi mumkin va aynan o'sha sabab tufayli sipojka bir-biriga ulanib, hozir mana shu yerda o'tiribman deb o'ylab qoldim. Shunday. Bu narsani kayfiga o'rganib qolsangiz, keyin yana keyingi hayotiy boshqa davrlaringizda ham hayotingizdagi shu qo'rquvga qarab boraverasiz. Shunaqa bo'lgan. Bo'lgan. Haqiqatan ham televidendan ketgan davrim qo'rquv bo'lmaganmi? Bo'lgan. Qaq ketganman haqiqatga. Shunchaki ketganman. Hozir qayerdaman? Shu yerda. Shunday. Albatta tavakkal qilish kerak, lekin har doim emas. Buni ham inobatga olish kerak. Tayyor bu qiyin narsa. Hamma uchun individual. Biz qo'rquvga borganmiz, ketdik, siz ham boring emas. Uni ham bir anaqasini olish kerak. Havosini olish kerak uni ham. Biz ham lekin zo'r bo'lib boshlamaganmiz. Sen xatolar qilib bo'lgan. Siz ham shu yo'ldan o'tasiz va bu normal holat. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, hozir biz gapimiz kirib qo'rquvga qarab borasiz. Keyin xato bo'lib chiqsa, bizni so'kmang. To'g'ri yo'ldasiz. Yana xato qilasiz hali. Keyin bo'ladi-da, demoqchiman. Xuddi shunaqa savol bilan ko'pchilik talabalar ham keladi oldimizga. Ya'ni mana o'z paytida Bill Gates ham universitetda tashlab, mana hozir katta odam bo'lgan ko'rdingiz. Keyin bizda xuddi shunaqa javoban savol bor. Bill Gates dunyoda nechta deymiz? Yagona. Shunday. Bill Gatesga o'xshaganlar sonichi necha foiz? 0.003% balki. Shunday. Universitet tashlaganlar bo'lsa, juda ham ko'p. Shunday. Kursdan o'xshamaganlar ham. Shu kungacha hayotingizdagi eng baxtli kuningiz qaysi? Wow. Ko'p holatlar menimcha material narsalar bilan yoki o'zim bilan bog'liq narsalar bo'lsa kerak deb o'ylayman. Misol uchun endi baxtli kun yoki payt aytadigan bo'lsam, bundan 1 yil avval, 1,5 yil avval adam juda og'ir holatga tushib qoldilar, ya'ni tibbiy holatga. Operatsiya bo'ldi, operatsiya juda foizi past edi, ehtimoliy tirik qolish va hokazo. Albatta shu holatda edim. Lekin u yerda albatta operatsiya muvaffaqiyatli o'tgani eng baxtli kunlarimdan bo'lsa, keyin adamning sog'ayishlari menga juda ham quvonchli kunlar bo'ldi. Ya'ni qanaqa? Yes, zo'r.
ma'nosida emas. Bu shukronalik kunlari deydimi yoki o'sha tishingiz judayam og'rib turganda o'sha tish og'rig'ini to'xtatsa, o'sha payt maza qilasiz-ku. O'sha bo'lmasam bundan oldin yashab yurgansiz, bilmagansiz, qadriga yetmagansizda. O'sha narsa man qadriga yetib bir qanaqadir judayam baxtli kunlarimdan bo'lgan o'sha payt. Kasalxonada o'tgan kunlarim bo'lmasa. Shuni aytgan bo'lardim. Undan tashqari, ha, mana faoliyatim bilan bog'liq qanaqadir bir davonlardan o'tganda, natijalarga erishganda, qandaydir katta shartnomalar imzolanganda yoki deylik, mana bu Anglify maktabimni judayam katta falsafiy tomondan biz umuman boshqa qadriyatlarga ega partnyorlar bo'lganmizda, biznes partnyorim bilan. Bu umuman boshqa dunyo odam. Men umuman boshqa dunyo odam. Va kompaniyani ajratishga majbur bo'lganman, va hech kelisha olmaganmiz kompaniya bo'lish bo'yicha. Oxiri kelishuv bo'lgan, juda oylar davomida cho'zilgan, 3 oy, 4 oy bo'lib, oxiri kelishuvga kelingan, kelishuv imzolangan va shu Anglify'ni olib chiqib ketgandan keyin shu eng baxtli kunlarimdan biri bo'lgan. Anglify mani bolamda. Shunaqa judayam qadrlayman. Mahsulotini ham judayam yaxshi mahsulot bo'lishi, odamga naf keltirishini xohlayman. Bu faqat pul haqida emasda. Anglify bu faqat pul topish manbai emas. Bu mani yuzim, bu mani farzandim. Hayotingizdagi eng yomon kun? Oldin bir intervyularda ham aytardim. Hayotni katta zarbalariga uchramaganman deb aytardim-da. Yoki shunday, yoki man qanaqadir ularni boshqalar uni og'riqroq, ya'ni qattiqroq qabul qiladimi, qandaydir hodisalarni hayotiga bilmadim. Lekin mana hozir hayotimda judayam bir yomon xabar eshitgan, judayam tushkunlikka bitta tushirib qo'ygan xabar, kunlar unaqalar bo'lmagan, kun bo'lmagan, lekin kunlar bo'lgan, og'ir davr bo'lgan. Bu o'sha aytganimda ham depressiyada siqilib, qo'rquvda yurgan paytlarim bo'lgan. Telbanamo odamlardan qo'rqib, o'sha faqat o'sha paytlarni aytishim mumkin xolos. Boshqa yo'q, boshqa yomon kunlar bo'lmagan. Hayotingizdagi biron bir sizga juda yaqin bo'lgan insonni yo'qotganmisiz? Ha yoki yo'q? Ha. Yaqin insonlarni yo'qotganman. Agar ha bo'lsa, unga hozir imkoniyati bo'lganida qanday xat yozgan bo'lardingiz? Xatda nima ifodalangan bo'lardi? Minnatdorchilik xati va butun insoniyat yo'lidagi bir zanjir halqalarimizda hammamiz. Va bu inson ilmni olib ko'proq insonga tarqatib bera olgan odam va mana shu ishni qoyilmaqom bajargan. Qoyilmaqom bo'lmasa-da, lekin hozir darajagacha ham juda ham yaxshi bajargan inson deb minnatdorchilik bildirgan bo'lardim. Ustozimda. O'zimizni kuratorimiz maktabdagi aytaman, hozir balki sinfdoshlarim ko'rayotgandir, voy deb. Yo'q, ideal odam bo'lmagan, juda ham yaxshi odam bo'lmagan. Lekin shu odam bo'lmaganda men qanaqadir miyam ochilmagan, ko'zim ochilmagan bo'lardi. O'shanga. Mirodil aka, siz uchun qanday ahamiyatga ega otangiz? Otam ham onam ham judayam yaxshi insonlarda. Aynan qadriyatlar tizimi bo'yicha ham, inson sifatida ham. Men o'ylardim, bu mani adam bilan oyim bo'lgani uchun menga shunaqa tuyuladi. Hammani ota-onasi eng chiroyli, hammani ota-onasi eng yaxshi. Lekin ko'ramanki, hayotda ko'p qilgan tanlovlari, hayotiy tanlovlaridan ko'raman, doim ham ko'p holatlarda o'zgisini o'ylashmagan, boshqalar uchun qilishgan, shuni evaziga nimadir yutqizishgan ko'p narsada. Yuraklari juda keng. Shularni o'ylayman. Shu jihatdan haqiqatan ham yaxshi insonligini bilamadim. Shu narsani sezaman va adam bilan ko'proq suhbatlashgan, do'st bo'lgim keladi.
Bu oson emas, chunki bu iyerarxiya shunaqa qurilgan, subordinatsiyada o'shalarda hokazo. Endi bilasiz, sharqona oilalarda, musulmon oilalarda, ya'ni sharqona deganim bu Yaponiyada ham bor, Koreyada ham borda, Xitoyda ham bor. Bu faqat musulmon olamida emas, sharqona falsafada va oilada ham, qadriyatlarda ham bor. Ota bu ota va o'g'il bu o'g'il. Ular sirdosh bo'lib gaplashib o'tirishmaydi-da, unaqa emas. Juda kam gapirishadi. Otani biror so'zida qancha ma'no bor, farzand tushunib olishi kerak o'zi. O'sha. Endi men amerikanskiy kinolar ko'rganim uchun ota bilan o'g'il do'st bo'lishini ham xohlayman. Endi bir shunaqa bir narsa bor, endi bilmadim. Endi u g'arb dunyosi endi. Endi shunaqa endi. Bu yarashadi, kimga qanaqa. Menga bunisi ham qiziq, do'st bo'lib gaplashish ham. Lekin, balki men shunaqa tushungandirman, balki rostdan ular shunday deb hisoblar. Otasi bilan do'st bo'lish bu haqoratomuz bo'lishi mumkin. Qaysidir ma'noda, o'rtog'ingman masalan, degandek biror narsa. Lekin baribir men noto'g'ri tushunganman deb o'ylayman. Unaqa ma'noda qabul qilish. Men noto'g'ri tushunganman. Bu faqat diskommunikatsiya. Kommunikatsiyadagi kamchiliklar bo'lsa kerak. Savolingizga javob bera oldimmi? Adashib ketdimmi? Yo'q, berdingiz. Onangiz, Latofat Kenoy siz uchun qanday ahamiyatga ega? Katta ahamiyatga ega. Katta ahamiyatga ega. Onam oxirgi yillarda qilgan progressga juda ham xursandman. Onam mana shu voqelikda baxtli hayot kechirishga harakat qilayotganlaridan xursandman. Oyim harakatda ekanliklaridan, hayotni yaxshi ko'rishni o'rganayotganliklaridan juda ham xursandman. Endi o'zbek ayoli ko'p holatlarda o'z farzandlari va umr yo'ldoshi uchun hayotini qurbon qiladi. Ya'ni mana yaqinda ham shohid aytgandim. O'zbek ayoli mana uni ismi yo'q, familiyasi yo'q. U oyi, u ona. U xotin. Lekin u ismi sharafi yo'q-da, ismi familiyasi yo'q. Hech qayerda aytilmaydi. U ism familiya bilan hech nima hal bo'lmaydi. Qo'l qo'yilmaydi. Hozir hujjatlarda uni ism familiyasi turmaydi. U faqat oyi, xotin bo'ldi. Bu u odamning hayoti yo'q-da. U qaysidir vazifalarni bajarib yuradi. Albatta, shunaqa davr keladi, endi rohatini ko'radigan. Ona general deydi-yu. Umraga olib borib kelmadi. Men har oy menga $1000 chiqarib turman, dugonalarim bilan ko'rishaman. Zo'r, shunaqa gapira olishi ham kerak onalar. Mazza qilib davrini surish kerak. Chunki ular vaqtida o'zligisini qurbon qilishgan hayotini. Men xursandman, oyim ham shuni tushunib yetayotganlari. Men o'zim uchun yashayman. Misol uchun ovqat qildingizmi deyilganda, yo'q, bugun qila olmadim emas-da. Bugun ovqat qildingizmi desa, yo'q, bugun qilmadim. Shu. Qorning ochmi? Nima qilishni bilasan, puling bor, bo'ldi. Men sevgan ishim bilan shug'ullanaman. Zo'r, oyim 5 gadan qoyil. Oyim shuni o'zlari tushunib yetib, o'zlari ichlaridan o'tkazib, bemalol yo'q deya olishlariga men xursandman. Endi albatta adam hozir bu gaplarga qo'shilmasliklari mumkin. Ha, yaxshi, amanchilar deyishlari mumkin odam endi. Shu o'rinda otangiz bir so'z bilan. Mard inson. Onangiz bir so'z bilan. Judayam bag'rikeng inson. Men hattoki oyimni yuraklari qanchalik kattaligini, masshtabini men tasavvur qila olmayman. Ya'ni mendagi egoizm, merkantilizm, zamonaviy dunyodagi individualizmlar hammasini inobatga olsak, mana shu psixikam oyimni yuraklari qanchalik kattaligini tasavvur qila olmaydi. Shunaqa inson. Yaxshi javob. Endi tasavvur qiling, agar kecha olamdan ko'z yumganingizda nimadan ko'proq afsuslangan bo'lardingiz? Albatta, ota-onam bilan ko'p vaqt o'tkazmaganimda. Buni bilaman buni. Hamma o'zining hayotiy darslarini o'sha kerak paytda oladi-yu. O'sha paytda bilganimda edi deydi. Endi hamma o'sha paytga borganda bilganimda edi. Endi bu doktorga o'xshaydi. Doktorga bormaymiz. Lekin kasal bo'lganda oxirgi qilmabsiz deydi. Lekin oxirroq bormaymiz.
Balki bu o'zgarar. Biz odatlarimizga qarshi keta olarmiz. Men ham xohlardim shunaqa. Men ham xohlardim, ota-onam bilan ko'proq vaqt o'tkazishni xohlardim deb aytaylik, lekin shunga yarasha baribir shu deganim bilan ham baribir lekin yetarlicha, hech qachon yetarlicha bo'lmaydi, lekin ko'p vaqt o'tkazishni xohlardim baribir ota-onam bilan. Shuni afsuslangan bo'lardim. O'zim yaxshi ko'rgan ish bilan yana ko'proq shug'ullanmaganim, ko'proq shug'ullansam bo'lardi. Umr qisqa ekan deb shu haqida afsuslangan bo'lardim. Lekin juda ko'p narsa afsuslanmasdim. Chunki o'zi asosan shu narsa haqida o'ylab, shu narsani anglaganim uchun doim o'ylab yurmayman. Shu narsa baribir bor, anglaganim uchun ham ko'p hayotiy tanlovlarim mana shu afsuslanmaslik ustiga qurilgan va misol uchun man dunyo ko'rish, yaxshi ko'rgan ishimni qilish, o'zim qilib ko'rmagan, lekin qilishga qo'rqadigan soha borib ko'rish kerak. Shu Umringiz uzoq bo'lsin. Shunchaki tasavvur qilaylik, yana bir savol. Umringiz uzoq bo'lsin. Tasavvur qiling, siz o'lim to'shagidasiz. Atrofingizda faqat eng yaqinlaringiz. Tasavvur qilib olishingiz mumkin. Aynan kim bor? Juda kamchilik. Chunki yaqinlar odatda juda kamchilik bo'ladi. Ularga aynan o'sha paytda nima degan bo'lardingiz? Bilmadim, lekin mani xarakterim inobatga olib, vaziyatdan kelib chiqqan holda qanaqadir hazil yoki judayam qora hazil qilgan bo'lardim qanaqadir. Misol uchun agar men yaqin do'stlarim kelgan bo'lar, hozir o'lib qolsam deb hazil qilgan bo'lardim. Ya'ni hamma bilib turibdi, lekin shunaqa men shunaqa hazilkashligim juda og'ir vaziyatlarda ham hazil qila olmayman. Balki o'shanda ham hazil qilardim va bu katta ehtimol bilan shunaqa bo'ladi ham. Hozir shunaqa deyapsan-da deyish mumkin kimdir. Katta ehtimol bilan shunaqa bo'lgan bo'lardi, chunki ko'p insonlar biografiyasini ko'rganmiz. O'lim to'shagida o'lishdan avval hazil qilish, o'sha чувство yumora deydi, unisi tark etmaydi inson. Hazil qiladi inson yaxshigina. Yaxshi hazillar qilishi mumkin. So'nggi savol. Azam Qahramoniy bir so'z bilan. Endi hozir nimadir bir so'z bilan aytsam, faqat men emas, ko'p odamlar shunaqa o'zi. Biz unikal narsamiz yo'q. Hamma bir-biriga o'xshaydi, hamma bir-birini takrorlaydi. Endi men balki hozir aytgan bo'lardim, paradoksal inson deb, человек paradoks. Balki shunaqa degan bo'lardim. Qahramoniy familiyam ham-da. Qo'rquv bo'lgani uchun ham qahramoniyda, tushunasizmi? Meni yetaklashi uchun ham-da bu narsa olingan. Misol, bu yerda ham paradoks bor. Endi u yerda qahramoniy olinishini sabablari juda ko'p. Endi bir nechta sabablar ko'p. Juda ko'p emas, bir nechta sabab bor. Onam tomonidan Qahramonovlar, dodam qahramon bo'lganlari, qahramon doda bo'lganlari uchun bu fikr o'zi umuman Mingizli qahramon filmini o'qiganimdan, kitobini o'qiganimdan keyin hayotimni belgilab beruvchi hodisalardan biriligini bilganimdan keyin hayot yo'li haqida-da u kitob ham. Umuman u afsonalar va ssenariylar haqida o'zi. Shunday bo'lsa-da. Va mana shu qo'rqoqlik va qahramonlik o'rtasi bo'lgani uchun ham o'zimga qo'shimcha mas'uliyat olganman-da aslida bu yerda ham. Ya'ni qo'rqmasligim uchun ham qahramoniy. Qanaqasiga qahramoniy qo'rqishi mumkin, tushunasizmi? Shunga ham olingan-da bu ism. Men uyalaman-da agar shu nimada ish qilmasam o'sha paytda. Qanaqasiga men nomga mos bo'lmasligim mumkin. Shu ishni qilmasam, agar qaysi muayyan bir vaziyatda o'zim boshqacha tutsam, shu ham qahramoniymi deydi. Misol, o'zimga aytaman, u kimdir aytishi emas, men o'zimga o'zim noloyiq bo'laman. O'sha narsani bilib, juda ham baland planka qo'yilgan, juda ham baland shart va majburiyat qo'yilgan ism orqali. O'sha bajarishim uchun ham. O'zim atidan shunaqa tiqqanman, qilasan baribir deb. O'shaning uchun ham bu menimcha paradoksal inson. Rahmat. Rahmat, Olim aka.